Samarqandimizda bunaqa hashamatli hovlini siz aniq ko'rmagansiz. Hovlimiz 2-3 sotixdan tashkil topgan 6 ta xonadan iborat. Kirishimizda mana shunaqa mashina qo'yish uchun joy va o'tirish uchun stol-stullar qo'yib o'tilgan. Hovlimizda letniy sanuzellari joylashgan, o'zini kaladovkachalari bilan birga. Va kirganimizdan o'ng tomonda bo'lsa, o'zini letniy kuxnyachasi bilan birga. Uyimizning xonalarini video davomida ko'rib borishlaringiz mumkin. Birinchi qavatimizga tashrif buyurishlaringiz mumkin. Kirishimizda mana shunaqa chiroyli lestnitsalar qo'yib o'tilgan. Chapdan birinchi xonamiz. Bu bizning gostinniy xonamiz hisoblanadi. O'zini avalon konditsionerlari bilan birga. Zalimiz 9 ga 5 razmerda. Juda ham sifatli pardalar qo'yib o'tishgan. TV zonasiga gap bo'lishi mumkin emas. Katta 65 talik televizori bilan birga. Uyimiz belosnejniy, juda ham chiroyli. Uyimizda kirishimizda ikkinchi xonamiz. Kirishimizda o'ng tomonda ayollarimiz eng ko'p vaqt o'tkazadigan xona, ya'ni uyimizda oshxonasi joylashgan. Juda ham chiroyli, sifatli mebellar qo'yib o'tilgan uyimizda. Uyimiz 100% attachment remontida. Baron doors eshiklar qo'yib o'tilgan. U birinchi qavatimizdagi sanuzul. Qani endi ikkinchi etajga chiqamiz. Birinchi qavatdan ikkinchi qavatga chiqishimizda bizlarda yog'och shunaqa perilalar kutib oladi. Ikkinchi qavatimizda bo'lsa, kattagina koridor, o'zining gilamlari ham to'shab o'tilgan. Keling, operator. Chapdan birinchi xonamizni ko'rsatay, ya'ni взрослый spalnimiz bo'lyapti. Взрослый spalnimiz ham juda ham kattagina, panoramli oynalarda uyimiz 100% juda ham chiroyli lyustralar qo'yib o'tilgan. Zerkalniy zonasiga gap bo'lishi mumkin emas. Uyimizning egalari juda ham estetikni bo'lganlari uchun chiroyli dekorativlar joylashtirib o'tishgan. Samarqandda kam uchratiladigan uyimizning garderobniy xonasi bo'ladi. Keyingi eshik o'rtada bo'lsa, uyimizning sanuzeli. Bu spalnimiz master spalnya hisoblanadi. Bu spalnimizda ham juda ham sifatli mebellar qo'yib o'tishgan. Koridorimizning to'g'risida bo'lsa, uyimizning balkoni joylashgan. Keyingi xonamiz ikkinchi взрослый spalnimiz, o'zining televizorlari bilan birga juda ham qimmatbaho pardalar qo'yib o'tishgan. Sifatli mebellarda garderobni zonani kattaligini qarang. Juda ham katta. Zerkalniy zonalarga ham e'tibor berib o'ting. Keyingi xonamiz bo'lsa, 3 ta bolajonlarimiz uchun mo'ljallangan детский spalniy xonamiz. Детский spalnimizda ham garderobniy zonalari juda ham katta. Endi bo'lsa, podvalga tushamiz. Uyimizning yuragini sizlarga ko'rsatmasam